xuddi shu imorat shuncha mehnat $1000 ga aylanyapti. Xuddi shu lokatsiyadachi 1 sotix yeri narxi o'zi $8000 atrofida-da. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Vashti zo'r narxda 7 sotixli uchastka. Xonadonimizga darvozaxonadan kirish, katta darvozaxona ko'rasizlar, навесный joylar, avtoparkovочный joydan umuman muammo bo'lmasa kerak. Keng, katta hovlisi o'rtada katta basseyn joylashgan bo'lsa, fasadini uzunligini ko'ryapsizlarmi? Eng kamida 30 plus chiqyapti. Dam olish uchun dacha qilib qo'yaman desanglar ham juda ham zo'r variant. Ko'ryapsizlarmi? Навесный joylar, bu yoqda alohida o'zining podvallariga ega, 24 taksimetr kuzatuv kameralari, to'pli pol qilingan Yevro mebel texnika. Endi ichkaridan ham ko'rsatib beraman. Asosiy binoni ko'radigan bo'lsak, kiruvchi studiya formatda zal qilingan, remontlari bu yoqqa e'tibor bermaysizlar, shunchaki oqsoq holatda qoldirilgan. Bu yoqda alohida kuxnya, mebel jihozlari bilan alohida oilaviy dam olish uchun zal, mehmonxona ko'rishimiz mumkin. Umumiy sanuzel va sauna ham joylashgan bo'ladi. Yotoqxonalari alohida bu yoqda joylashgan bo'lyapti. Bu yoqni ham ko'rsatib beraman. Ko'ryapsizlarmi? Kiraverish hol xonalar ketma-ket joylashgan bo'ladi. Bu yoqda alohida yotoqxonani ko'rishimiz mumkin. Kattalar uchun spalni xonasi joylashgan bo'ladi. Yevro mebel texnika, mebel jihozlari bilan tayyor qoldirib ketiladi. Shunda kelasizlar, yashaysizlar. Bu yoqda bitta katta zal, mehmonxona va undan keyingi xonamiz bolalar uchun yotoqxona joylashgan bo'ladi. Har bitta xonaning o'zining ko'chaga qaragan oynalari bor. Bo'stonliq tumanida Dachniy posyolok bormi? Shuni ro'parasidagi mahallada joylashgan bo'pti. 7 sotix yer maydoniga joylashgan. Yevro mebel texnika polностью tayyor uchastka, kelasizlar, yashaysizlar. Shunda telefon qilib bosib oladigan joy, kelishtirib beriladigan joylari bor.